خلق همه میدوند که باید چخیلی بچه بود، چخیلی انسان بود، جورا باز نبود، یک جورای نمیوار، یک از قطعی گوزن ها نمیکرد، ندونیم، یک جور نمیرفت، خد میرفت نوی خونه میومد، خواهد میخواد گودکای ترمید میکرد. نشتو مام سکزد، پسیت شروع کری، یعنی مگو تکمت، بلیو زرسیو، زپترین ایخ، رب نیخ، یعنی مگو یک، کگوام، یک دوسخ بار نیویرو تکو، مون فریدون تک نیپستی بل بی. Он такой человек был, я не могу как вам сказать, что он такой не был, не был убийцей. У меня забрали мужа, дети мне забрали. Я как сосед, я не могу так сказать, так, ну я как мат за них. Алишер, ты что делаешь? Ну, я понимаю, это ваша работа. Rossiyalik tergovchilar Krokusdagi teraktda ayblanayotgan 4 kishining oila a'zolarini so'roq qilish uchun Tojikistonga yetib keldi. Bu haqda Tojikiston xavfsizlik xizmatidagi 3 manba Reuters'ga xabar berdi. Ochiq izoh berishga vakolati bo'lmagan manbalarning aytishicha, Tojikiston xavfsizlik kuchlari Vahdat, Hisor shaharlari hamda Rudaki viloyatidan teraktga ayblanayotgan oilalarni Dushanbega olib kelgan. Manbalarga ko'ra, Krakus City haldagi terakt bo'yicha tergov va tergov harakatlarining ketishi Tojikiston prezidenti Emomali Rahmonning shaxsiy nazorati ostida. 25 mart kuni Tojikiston prezidenti hujumni sharmandali va dahshatli voqea deb atagandi hamda ota-onalarni farzandlari tarbiyasiga jiddiyroq e'tibor qaratishga chaqirdi. Krokus City xaldagi terakt 2024 yil 22 mart kuni kechqurun sodir bo'lgandi.